Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilari. Mana bugun 12-may kuni Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanida joylashgan Halol Agro klasteriga tashrif buyurdik. Bu Halol Agro klaster yer maydonida mana paxta maydonini ko'rib turibsiz. Mana o'zimizning milliy mahsulotimiz Begotdan hamda Kaligmut o'g'itlarini mana shu paxta maydoniga qo'lladik. Mana shu ushbu Halol Agro klaster bosh agronomi Olim aka o'zlar ham mana shu yerda. Assalomu alaykum Olim aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Aka, bir o'zingizni tanishtirib, shu paxta maydoni bo'yicha ma'lumot bersangiz. Agronom vazifasida ishlayman, ismim Olim. Shu Olim klaster yeriga mana shu ekologik guruh tomonidan keltirilgan bo'matkali biogutdan mahsulotlarni sip ko'ramiz. Endi sizlar mana shu mahsulot oldingiz, mahsulotni hozir sinov tarqasida sip ko'ramiz. 4-5 kunda natijasini bildiradi shular. Bu ham oziqlantiruvchi, ham mana ba'zi bir shiratiruvchilarni oshlar aytyapsizlar. Endi mana shu mahsulotlaring ham bu 4-5 kunda effektini yaxshi bersa, bemalol biz ham xursandmiz, sizlar bilan birga ishlaymiz. Bo'ldi. Keyin olmaga bu fermer xo'jaligi, qaysi fermer xo'jaligi? Aldirbosh fermer xo'jaligida mana sep ko'raman. Mana shu 4-5 kunda agar natija yaxshi bo'lsa, shu yerda bir seminar tariqasida shu holatni ko'rsatib, fermerlar bilan tanishuv ham o'tkazamiz. Bo'ldi, tushunarli. Mana hozir paxtaning holatini ko'rib turibmiz. Taxminan aka 7-8 santimetrlar bor-a. Ushtirchimlar chiqargan. Mana ko'rib turibsizlar holatini. Xudolasa mana bir haftadan keyin keyingi holatini mana biz hozir ma'lum bir joyga sepmaymiz va 2 gektarga sep ko'ramiz. 2 sepilgan joy bilan sepilmagan joyda bir haftadan keyin yana solishtirib ko'ramiz. Va albatta natijasini sizlar bilan birgalikda kuzatib boramiz. Rahmat.